Напомню, сегодня 19 января, мы сейчас находимся 10.00, мы находимся возле городского хакимата, жители сегодня 9 районов, по 15 вопросов приехали на прием хакима города Ташкента, сейчас она обещает устроить встречу, мы сейчас будем это каждый отдельно наш вопрос освещать, и будем требовать, чтобы этот вопрос решился на уровне, как минимум, хакимата города Ташкента. Жители Сибири, Яснабада, Алмазанского района, Чебурза, Бектимирского района. Все, нас приглашают, идемте, пройдем. Здравствуйте. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ваша апатия, как вы говорите? Как вы говорите? Как вы говорите? Bemalol kamera yozasizlarmi, ovoz yozib olasizlarmi? Sizga qulaylik bo'lsa, bemalol gaplashishingiz mumkin. Sizga murojaat qilasiz. Ha, hamshiri o'tdim. Himoyachim bo'lasiz. Va sizni bo'lsa hech qanday manfaat shaxsiy manfaat yo'q. Bu yerda meni hech qanday shaxsiy manfaat yo'q. Bu yerda meni 90 yildan oshiq qaror Sessiyada mana hurmatli prezident, premyerlar aralarimizga deputatlarimizdan o'tkazdim. Men har bitta xarajatim deputatlar bilan o'tkazish. Tushundingizmi? Xarajat. Deputatlar o'tkazsa ularni o'tkazdi. 50 milliard so'm, 80 milliard so'm pul blogerlar, jurnalistlarga pul ajratyapman. Blogerlar, jurnalistlar. Ular xalq oldiga borib, o'sha muammolarni bilib, qayerda nima muammo bor, olib kelib kengashga qo'yadi deputatlarga. Men haqqimman. Deputatlar, 60 deputatlar. Kengashga qo'yadi, kengash adolat qiladi, rostdan berish kerak, nima yordam qilish kerak, unga qarab, ya'ni yoqlaysiz. Siz rozimisiz? Mana nima muammo bo'lsa, sizning muammolaringizda kelar, mana ularning haqqlari bor, shahardan masalan pul ajratishga deputatlar bilan. Shunga tayyormisiz, murojaatingiz? Bugundan boshlab mana murojaatingizga ishonsam bo'ladimi shu masalada? Siz ishonasizmi? Ishonaman. Bo'ldi, tushundim. Mana murojaat olib keldinglar, murojaat o'zlari sizlarga bosh bo'ldi. Bemalol sizlarga yordam berishlari imkoniyatlari bor. Bugun sessiya, mana olasiz, bugungi sessiya kun tartibini o'rganishingiz mumkin. Ommaviy axborot vositalaridan ko'rlar ko'rdi debdi. Bemalol blogerlarga ham, jurnalistlarga ham pul ajratyapman. Joyli muammolar hal qilish. Rahmat. Bunaqasi O'zbekiston tarixida bo'lmagan. Bo'lmagan. Mana murojaat nima qiladi? Agar murojaat yordam bermay, yarim o'yinga qochib ketsalar, uni bilmayman ham. Tushundingizmi? Uni soni yo'ndashib o'tdi. Bo'ladimi? Bo'ladimi? Hozir mana ko'tarib turibman. Qolgan ishlarni og'ir ahvol nimalarni murojaat ko'tarib chiqsa, hokimiyatga murojaatsa, uni kengash bo'lib bir hal qilishga rostdan bo'lsa. Yildan beri bu narsa yeyilmaydi.
Телефоны не остались там ни у кого, не забудьте. Но такие будут. Телефон на результат жмет нас. От хотя я сахар покупал, но после того, как халбрак кинули, когда больше купил сахар, просто команды, а холодно из моей, не знаю, уже масса, когда холодно уже так прикольно, уже после курника, курочки я купил, когда холодно уже масса, уже уже бы вот я на халбрак холодке, уже не купил сахар, давай ведь что там где я лежу, ахмат, кинчали, покупал, но хам холодно, выглядит, что я мочу, не знаю, что делать.